O'zgidromet havo keskin sovib ketishidan ogohlantirmoqda. Joriy yilning 17-20 mart kunlari O'zbekiston hududiga Erondan iliq va nam havo, so'ngra Volga bo'yi hududlaridan sovuq havo massasi kirib kelishi kutilmoqda. Ya'ni 17-18 martda respublika hududining katta qismida vaqti-vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. 18 martda ba'zi joylarda yomg'ir qisqa muddatga qorga aylanishi mumkin. Mamlakatimizning turli hududlarida esa bir necha kundan buyon yog'ayotgan tinimsiz yomg'ir turli qiyinchiliklarni keltirib chiqaryapti. Jumladan, Toshkent viloyatida Amir soyga eltuvchi yo'lda tuproq ko'chdi. Bundan tashqari, Qamchiq dovonidan o'tgan A373 avtomobil yo'lining 323-chi, 333-chi kilometrlarida qor ko'chgani aytilmoqda. Shuningdek, kuchli yomg'ir yog'ishi natijasida Jizzax, Samarqand va Toshkent viloyati hamda boshqa ayrim hududlarda sel kelishi kuzatildi. Muxbirimiz Jizzaxda sel kelishi va uning oqibatlari haqida xabar beradi. Buyog'i suv 90 ga qarab ketyapti, mana. Motsga to'lib ketdi mana suv. Hozir ob-havodagi keskin o'zgarishlar natijasida mazkur hududlarning ayrimlarida, jumladan Forish tumanida, G'allorol, Zomin va Baxmal tumanlarining ayrim tog' va tog'oldi hududlarida sel kuzatildi. Lekin mazkur sel o'z sel yo'llarida davom etib, aholi hududlariga jiddiy talafotlar yetkazmagan. Shunga qaramasdan ayrim ijtimoiy soha obyektlari, maktab, bog'chalar hamda ko'p qavatli binolarning yerto'lalariga suv yig'ilish, suv to'planish va suv kirish holatlari qayd etilgan. Mazkur holatlarni oldini olish maqsadida favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari kuchaytirilgan tartibda xizmat o'tamoqda. 15 ta sel xavfi yuqori bo'lgan hududlarda doimiy ravishda nazorat kuzatuv postlari o'rnatilgan. Demak, vaziyat to'liq nazorat ostida. Aholi xonadonlariga, aholi punktlariga jiddiy xavf tug'ilmagan. Shuningdek, xavf xatar hozirgacha saqlanib turganligini inobatga olgan holatda tog' va tog'oldi hududlarda yashovchi aholimizdan xushyorliklarni yo'qotmasliklarini, sel kelish xavfi bo'lgan hududlarda, jumladan soy va daralarda, ariq va kanal bo'ylarida bolalarni va imkoniyati cheklangan insonlarni nazoratsiz qoldirmasliklarini, avtomobillarni yerda qoldirmasliklarini, shuningdek chorva mollarini boqmasliklarini so'raymiz. Samarqand trassa Jizzaxga tush yo'li. Asfalt yuvib ketgan, yuvib. Qorol tumani Moltap ta kuchli yomg'ir bo'lgan sababi kuchli sel ketyapti mana. Jizzax viloyatining tog'li hududlariga sel keldi. Ammo shahar hududlari ham bunda yomg'irli ob-havoga tayyor emasligi ko'rinib qoldi. Ayni vaqtda Jizzax viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan talafotlarni oldini olish va noqulayliklarning bartaraf etilishi bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Yorqin Sodiqov, Jo'rabek Ko'sarov, Jizzax yoshlari.